Ma'lumki, avtotransport vositalarida litsenziyasiz odam tashish qonunga xilof sanaladi va bu ma'muriy qolaversa jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishi mumkin. Taksi va yo'lovchilar tashish uchun mo'ljallangan transport vositalariga tegishli talab va me'yorlarni belgilashdan maqsad birinchi navbatda odamlar xavfsizligini ta'minlashdir. Afsuski, ba'zi ustamonlar qonunni chetlab o'tib ruxsatnomaga ega bo'lmagan avtomobillarda odam tashib kelmoqda. Bu kabi qonun buzilish holatlari Samarqand viloyatida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida aniqlandi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari viloyatlararo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalarining ahvoli borasida reyd tadbirlari olib borishdi. Yo'lovchi tashuvchi, ayniqsa xususiy taksi avtomashinalari haydovchilari o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlari tashkil etildi. Yo'lovchi tashishda avvalo haydovchining sog'-salomatligi, spirtli ichimlik iste'mol qilgan yoki qilmaganligi, to'yib uxlaganligi, transport vositasining texnik sozligi, xullas haydovchidan talab etiladigan jihatlarga e'tibor qaratildi. Shuningdek, noqonuniy odam tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalari ham aniqlandi. Qolaversa, avtomobilni noqonuniy qayta jihozlagan transport vositalari ham tekshiruvdan o'tkazildi. Buxoro-Toshkent yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotgan va salonida 50 nafar yo'lovchi bo'lgan ushbu avtobus yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan tegishli ruxsatnoma olmasdan qayta jihozlangan. Insonlar hayotini xavf ostiga qo'yishga ushbu haydovchini nima majbur qildi? 8 ta gaz balonga hozir qo'lida hujjati mavjud. Lekin bu yerda 12 ta gaz balon o'rnatilgan. Korxona rahbarlari tomonidan gaz o'rnatilganligi ruxsatiga ega bo'lmasligan bo'lsa-da, yo'l varaqalariga ruxsat berib yuborgan. Qachon o'rnatdingiz gaz balonni? Bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Bir oydan beri, demak, sizga hali ruxsat olganingiz yo'q. Nima uchun olmayapsiz ruxsat? Endi olamanda. Endi olasiz? Bir oy bo'pti-ku, endi qachon olasiz? Yo'lovchi tashiyapsiz-ku siz. 50 ta insonni bir oydan beri tashish bilyapsiz. Nima de yangi? Gaz balonni vaqti bo'l sirog. Buni sinovdan o'tkazilganligi, boshqasi to'liq ruxsat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ko'rib, keyin ruxsat beriladimi? Qonun qoida bormi? Qonuniylashtirib boshqarish kerakmi? Nima uchun unday qilyapsiz? Samarqand viloyati transport boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida bir necha belgilangan tartib va me'yorlarni buzgan haydovchilar aniqlandi. Ularga qoidalarga amal qilish va insonlarning salomatligi har narsadan muhim ekanligi tushuntirildi. Bu kabi reydlar barcha joylarda davom etmoqda.